Siz haliyam soya сетка olmadingizmi? To'g'ri, bozorda variantlar juda ham ko'p. Qaysi biridan olib foydalanishni bilmayapsizmi? Keling, unda sizga premium sifatdagi ishonchli soya сетка larni tavsiya beramiz. Xitoyda ishlab chiqarilgan, 75% dan 95% gacha quyosh nuridan soya bera oladi. Asosan issiqxona, xonadonlar, bog'cha va zamonaviy kafelar uchun juda ham ko'p foydalanib kelishadi. Salqin va qulay atmosfera bera oladi. Mustahkamliligi bilan ajralib turadigan bu soya сетка larimiz uncha munchaga cho'zilmaydi, tez yirtilmaydi, uzoq vaqt xizmat qilib bera oladi. O'zbekiston bo'yicha juda ham ko'p dehqonlarimiz foydalanib kelishmoqda va sifatiga ishonch hosil qilishgandan keyin o'zlarini eng yaqin insonlarga ham tavsiya berayotganligiga guvoh bo'lamiz va buni sizlarga ham tavsiya berib qolamiz. Biz bilan bog'lanish uchun pastdagi raqamga murojaat qilaverasizlar. Eng arzon narxlarda qilib beramiz. Ali Baraka, barakali hosilingiz manbai.